Assalomu alaykum aziz insonlar, hurmatli insonlar. Bugun YouTube kanalimdagi bitta videoga kommentariy yozishgan ekan. To'g'risi video tayyorlashga juda ham erinayotgandim, chunki bitta video tayyorlash uchun bir kun vaqtim ketyapti. Lekin tayyorlaganimga yarasha prosmotr deyarli 100 taga ham bormayapti. Shunga qilishga tayyorlashga erinayotgandim. Bugun bir inson bitta kommentariy yozgan ekan. Shunga ko'rib xursand bo'ldim. To'g'risi bir dona kommentariy bo'lsa ham xursand bo'lib, motivatsiya kelib, yangi bugungi videoni tayyorlashga qaror qildim. Xo'sh, bugun nima qilamiz? Bugun mana shunaqangi video tayyorlaymiz. Ya'ni stock video, motion video, nima deb atasangiz ham bo'laveradi. Ya'ni Envatoda sotilishi, daromad keltirishi mumkin bo'lgan eng oddiy boshlang'ich videoni yasaymiz. Qani unda boshladik. Bismillah. Xo'sh. Yangi proyekt After Effects ochganingizda shunaqa oyna ochiladi. Bu After Effects'ni noldan o'rgatadigan kanal emas. After Effects'ni oz-moz o'rgangan odam daromad topish uchun mo'ljallaganman. To'g'risini aytganimda, misol uchun men nima deydi? After Effects'ni o'rganganman, lekin pul topishga rosa qiynalganman. Klient topishga, boshqa qilishga, boshlang'ich uровень, boshlang'ich darajangiz bilan pul topish masalasi rosa meni qiynagan. Shu sababdan o'zim qiynalgan narsani osonroq boshqa insonlar topishligi uchun mana shu videoni yozyapman. Xo'sh, After Effects dasturini ochganimizdan keyin new composition qilamiz. Xo'sh, abstract background HD 1920 ga 1080 razmer olamiz. 30 ta kadr, ya'ni 1 sekundda 30 ta rasm o'tadi. Shu bizga video bo'lib ko'rinadi. Xo'sh, 10 sekund qilamiz. Ochdik. Xo'sh, hozir mana quruq bizga ramka ochildi. Hisobda ramka desak bo'lsa kerak. Xo'p, mana shu o'zimiz aytgan bo'yicha ramka ochildi. Endi ramkaga deylik bitta oq list solid qilamiz, ya'ni BG. Xo'p, mana endi ramkamizga bitta sloy qildik. Bu sloydaga endi rang berishimiz kerak. Xo'sh, rangni qanday beramiz? Bizga gradient bersak chiroyli chiqadi. Shuning uchun mana effects and presets degan paneldan gradient ramp deb qidiramiz. Mana gradient ramp va shuni sloyd ustiga tashlaymiz. Mana hozir qora va oq rang bor albatta, mana qora va oq. Endi shuni bir chiroyliroq rang qilishimiz kerak. Xo'p, o'zimizchadan bironta rang qilib ko'ramiz. Yomon emas, lekin nima deydi? Baribir rang tanlash ham o'ziga yarasha. Shuning uchun bunday qilamiz. Ana buni ochib, mana colors.co saytiga kirsak, tayyor gradientlar bor. Mana random qilib har xil ranglar bor. Tanlab olsa bo'ladi. Xo'sh, masalan, shu rangni olaylik. Mana shu rangni olamiz. Xo'p, rangni kodini ko'chirdik. After Effects kiritdik. Xo'p, slide qildik. Endi ikkinchi rangni belgiladik. Uni ham rang kodini ko'chirdik va bu yoqqa joyladik. Mana bizga shunaqa rang kelib chiqdi. Buni nuqtalarini, mana shu nuqtasi. Xo'sh, yomon emas. Ucha rang menga zo'r yoqmadi, lekin vaqt o'tkazmaylik, tezroq qilaylik. Bundan oldin ham xuddi shu bitta video tayyorladim, yarim soat bo'lib ketdi. Shu uchun buni boshqa qanday tayyorlayapman, tezroq bo'lishi uchun. Xo'p,
aylana chizamiz. Ana aylanani tanladim. Hop, mana ellips chizyapti. Shift bosdim. Yaxshi unaqa perpendikulyar deymizda. Mana shunaqa aylana hosil bo'ldi. Ismini yozib olamiz. Circle Moybar. Hop, endi teoriyasi shunaqangiki, mana shu rangni shu bilan uyg'unlashish uchun xuddi shu ranglarni mana shu circle ga ishlatamiz. Ya'ni nima qilamiz? Fill ga bosamiz, ana bu yerda gradient ko'rinishiga o'tkazib olamiz. Uni tanlab olsak, strelka ko'rinishda tursa, hop mana gradient, ya'ni ellipsni ochsak, gradient fill paydo bo'lgan bizda. Hop, gradient fill, mana edit gradient deb qilsak, mana yerda rang tanlash mumkin. Endi mana ko'rsin, mana oq bilan qorada turibdi. Biz haligi ranglarni olamiz. Aytga joylashtiramiz. Mana qorani o'rniga sariq tomonni joylashtiramiz. Xo'sh. O'ni mana ikkita uchi aylana turgan narsa shu gradientdan anaqasi. Настройкасы deydimi? Bunday qilib turib. Как будто bitta mayda sharikcha paydo bo'lganga o'xshab ko'rinyapti. Endi shuni ko'paytirishimiz kerak. Qanday qilamiz? Xo'p, buni avvalambor qimirlatib olamiz. Ya'ni pozitsiyasi bo'yicha transformda mana soatchilar animatsiyani bildiradi, bilasizlar. Ya'ni mana pozitsiyaga alt tugmasi bilan bossam kod yozish chiqadi. Kod yozyapman. Wiggle host ichida 1 ga 8 yozaylik uchun mana qimirlayapti. Buni yozsak bo'ladi. İşte oldu. Maalesef. Ne oldu? 8 bo'ldi. Endi qaranglar, xuddi shu circle'da har xil joylarga kopiya qilib tashlaymiz. Ctrl bilan D ni bosamiz. Ikkitaga aylanadi. Yana bosamiz, 3 ta. Endi bularni razmerini S tugmasini bossak, razmer chiqadi. Mana har xil qilib xolasalari yoki mana buni chekkasidan mishkada ushlab turib, shift bilan deb bosib kishaytirsa bo'ladi. Har xil razmerda Formlash. Bizda endi mana Premierda shunaqa narsa paydo bo'lyapti o'zim. Endi uni ham ko'chirib ketdi. Kattasi. Qilsak qana bo'lardi. Men ham ko'chirdim. Ko'paytirib qilish, Ctrl bilan D-ni bosib ko'paytirib nima deydi? Har xil joylarga joylashtiryapman. Ctrl D qilyapman-da joylashtirib. Mana. Xo'p, shuncha narsa paydo bo'ldi. Endi buni bularda endi kichikroq organamiz. Xo'sh, bu narsa kelib chiqdi bizda. Xo'sh, endi
bir ikkita plus qo'yamiz. Mana harf yozish, tekst yozish tanlab turib, hop plus qo'yamiz. Oq qilamiz rangini. Razmerini sal kichraytiramiz. Hop Ctrl Alt Home'ni bossak, mana anchor point'i o'rtaga o'tadi. Ya'ni anchor point'i o'rtaga o'tkazishdan maqsad, bilasizlar, mana shuni aylantirmoqchi bo'lsak, mana shu anchor point qayerda bo'lsa, o'shanga nisbatan aylanadi. Ya'ni agarda anchor point'i mana yerda bo'lsa, buni atrofida aylanadi. Shuning uchun Ctrl Alt Home'ni bitta bosib qo'yamiz. Shu bilan o'rtasida o'tib qoladi. Xo'sh, mana plus bo'ldimi? Endi nima qilamiz? Rotation'ga bosib turib 5-sekundga, bas 10-sekundga bir yo'la 2 krug aylantirib qo'ysak. Endi shuni duplikat qilamiz. O'chiramiz, duplikat qilamiz, butunlay o'chiramiz. Ajoyib. Yomon emas. Pastga slow, bilasizlar, slow'da bir-birini ustma-ust tushadi. Ya'ni mana bu hozir pluslarda mana shar slow'i mana tepada turibdi, plus slow'lar pastda turibdi. Ya'ni orqasiga o'tib qoldi. Xuddi shuni yana duplikat qilamizda maqom o'tib qo'yamiz. Razmerni sal kichraytirib qo'ysak. Razmerni kichraytirib, anchor point o'zgardi. Ctrl Alt Home qilamiz, o'rtasiga o'tkazib qo'yamiz. Yaxshi. Endi pen toolni olamiz, fillni o'chiramiz, stroke'ni yoqamiz. Xo'p. Bitta nuqta, ikkinchi nuqtani shift bilan любой joyga bitta bo'lsa tekis chizib qo'yadi. Mana tekis chizdi. Endi buni ana yerda katta kichik razmerli bo'ladi. Endi buni shuna qilamiz. Hozir mana kichikkasi kvadratik bo'lib turibdi. Endi qirrali bo'lib turibdi. Shuni yumaloq sifat qilish uchun stroke'ni ochib turib, buttercup toniga round cap qilamiz va yumaloq simbol. Endi bunga effekt tashlaymiz. Ya'ni effects presetsdan wave warp. Bu da to'lqin yurayotganga o'xshab ko'rinyapti. Buni nastroykasini xohlasalar o'zgartirsa bo'ladi. Xohlasalaring buni tushunsa ham bo'ladi. Xo'p, primerda shunaqa narsa paydo bo'ldi desak, endi buni ham bironta joyga joylashtirishimiz kerak. Monetga duplikat qilib, qilamiz, buni ham duplikat qilib deyapmiz. Mana ladder o'xshadi. Endi buni ham duplikat qilib turib, aytgan o'tamizda sign'ni square'ga o'zgartiramiz. Duplikat qilib turib, effektni duplikat qilib qo'ydim. O'zini duplikat qilamiz. Ana endi boshqa narsa. Mana shuni ana sharlarni orqasiga olib o'tib qo'ysak, yana ham boshqacha bo'lsa kerak. Bo'ladi. Ana sizlarga primerda shunaqa narsa qildik. Ctrl Z bilan orqaga qaytish eng ko'p manda bosiladigan klavish bo'lsa kerak. Xo'sh, yana nima qilish mumkin? Dots qilish mumkin, ya'ni sharikchani stroke'ni o'chiramiz, fillni oq qilamiz va shift bilan kichkinagina nuqta chizamiz. Nuqtani razmerini xohlasak 15 qilamiz. Endi shu nuqtani ko'paytirishimiz kerak, ya'ni add repeater qilganimizdan keyin 8 ta qilamiz. Repeater transformni ochamiz va mana positionni tortamiz. Где-то 50.
Endi buni pastiga ham qilish uchun xuddi shu repeaterni duplikat qilamiz. Pastda paydo bo'ldi. Xo'sh, pastki tomonga 4 ta yetadi. Transformdan o'ng tomonga cho'zilishni nol qilib, pastga cho'zilishni ko'paytiramiz uni. Endi yana bitta masala, mana buni qilsak, bu ham bitta animatsiya paydo qiladi. Buni biz tepada his qilamiz ekan. Qanday qilamiz? Ya'ni buni yopib turib, 1 sekundda 0 ga aylantirib turib, ya'ni alt bilan bosib, loop expression yozib qo'yamiz. Loop qo'shtirib 0 yossam, yo'q chiqadi ping pong. Bo'ldi. Yaxshi. Hatta slide ismini yozib qo'ygan ma'qul. Endi chalg'inisiz rotation bilan 90 gradusga berib turib, animatsiyaga joylashtirib qo'ysak, mana buni esa animatsiyaga joylashtirsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Bizda shunaqa natija hozir paydo bo'ldi. Bo'ldi. Yaxshi. Endi buni render qilamiz. Render qilishda xohlasangiz u After Effects o'zida mana Add to Render bo'limiga kirib, High Quality ni tanlab, Quick Time rosa joy katta nima render qiladi. Shuning uchun H260 bizga eng yaxshi format. Bu adashmasam MP4 format bo'lish kerak. Shuni bosib turib, OK bosamiz. Evatga qatga nima tayyor qilishni belgilaymiz. Va render tugmasini bossak, render qiladi. Xo'p, men bunda render qilmayman, chunki hozir vaqt ketadi, lekin bu renderda yaxshi emas. Shuning uchun Adobe Media Encoder'da render qilamiz. Ya'ni mana Adobe Media Encoder o'zi ochadi. Buni ochdi. Ichi kutamiz. O'z paydo bo'ladi mana. Format H264 va tam misol uchun Quick Time turgan bo'lishi mumkin, PNG turgan bo'lishi mumkin. Yo biz H264 tanlaymiz va render qilamiz. Shuning bilan videomiz tayyor bo'ladi. Bundan keyingi video darslikda mana shu videoni tayyorlagan motion graphics backgroundni qanaqangi qilib Envatoga yuklashni ko'rsatib o'taman. Ungacha mana shunaqa videolarni yasab ko'ring. Xohlasalaring mana YouTube'da bunaqa sondak film degan kanal bor. Mana shu yerdan ko'rib yasaganman men o'zim. Xo'sh, mana teoriya, mana color teoriyasi. Mana har xil znachoklar, bunaqangi shape'lar qo'yib, masalan, sharikchalar qo'ysangiz, o'zi chiroyli nima deydi, background, orqa fon paydo bo'ladi. Keyingi darslarda, xullas keyingi darsda qanaqa yuklashni qilamiz. Undan keyingi darslarda loop animation qilamiz. Ya'ni 10 sekund bo'ladi, lekin u har 10 sekundda video boshidan boshlansa ham sezmaysiz, boshi oxiriga ulanib ketadi. Shunaqa videolar ham yasaymiz. Yana kommentariyada biror nima yozib qoldirsalaring, rosa xursand bo'lardim. Chunki boshqa odamlarga ham yetib borishiga sababchi bo'lasiz. Hech qanaqa fikr mulohaza bo'lmagan taqdirda ham bir plus belgisini kommentariy sifatida qoldirsangiz foydali, yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomiz ham mana render qilibdi. Mana shunaqangi narsa bizda paydo bo'libdi.